Barcha va barcha tayyor, demak jang boshlandi. Bo'y borasida ustunlik Nursulton Ro'ziboyev tomonida. Low kick bilan boshlayapti. Mana shu jangni zarba yo'llashga muvaffaq bo'lmoqda Ro'ziboyev. Darhol oldinga tashlandi. Zarbaga chap bergan holda mana yana bir low kick amalga oshirdi. Yana bir low kick. O'ng qo'lida takedown bor Nursultondan. Va gard holatida hozir jangni nazorat qilishga o'tdi. Shoshilmayapti hech qayerga Nursulton. Bir deguncha raqibni usulga tushirib qoldirishi mumkin. Takedown bor, eng muhimi shu. Bog'layapti. Mana raqibini o'ziga. Ammo qo'yib yubormayapti Ro'ziboyev raqibini. Asta-sekin garddan vaziyatni yaxshilashga o'tishga harakat qilmoqda. Kimura amalga oshirishga harakat qilmoqda. Ibrahim mana. Yaxshi bog'ladi aytib o'chimiz kerak mana. O'ziga xos tarzda himoyalanyapti. Fransiyalik jangchi qo'lini chiqarib olish kerak. Qulf solingan Nursultonga va bu qulfdan chiqib bu holatdan chiqib ketyapti. Endi Ro'ziboyevdan o'zing o'shanga o'xshash holat Kimura amalga oshiradi. Nursulton esa bunday harakatni qanday amalga oshirishni juda yaxshi biladi. Qulf solini aylantirib olsa kifoya va bo'g'ib oladigan bo'lsa vaziyat keskin yuzaga keladi. Mana uchun qo'li yuqoriga bir marotaba ko'tardi ammo qayira olmayapti. Hozir tirsagini qayirib olish juda muhim. Chiqib ketdi. Mana chiqib ketdi va Nursulton biroz qiyinroq holatga tushib qolmoqda. Yon taraflama nazoratga imkon bermaslik kerak ekanligini uqtirishyapti hozir. Himoyalanyapti Nursulton. Hali 3 daqiqa vaqt bor. Yana qo'lini o'tkazib olishga harakat qilib ko'rdi. Nursulton imkon bo'ldi deguncha albatta vaziyatdan chiqib ketish kerak. Son qismiga hozir mana albatta jangning bu qismida raqibni biroz bo'lsa ham harakatsizlantirishga urinib ko'radi. Yon tarafga o'tishga yana bir bor urinish bo'lmoqda hozir. Manada Nursulton Ro'ziboyev holatiga o'tib ketmoqda mana. Ajoyib tarzda hozir vaziyatni o'zgartirmoqda. Usuldan keyin uchburchak holatiga tushib qolishi mumkin. Bosim uyushtirishga harakat qilish kerak, oyog'ini tortib olishga imkon bermaslik juda muhim. Mana bu palada turyapti o'zini o'rnidan va hozir tashladi-yu chiqib ketdi. Ajoyib tarzda va fantastik g'alaba qadri do'stlar. Qanday hayajonlanishga majbur qildi-yu bizni Nursulton, lekin oxir oqibat mana bunday g'alabaga erishmoqda. Ushbu uslubni nomi ham hozir yoddan ko'tarildi shu pallada. E'tiroz bildirishi mumkin fransiyalik jangchi, yo'q, e'tirozga o'rin yo'q. Hammasi joyida, hammasi risoldagidek va ajoyib g'alaba. G'olibni namoyish etish kerak albatta. Nursultonni ko'rsatish kerak. Uch burchak holatidan vaziyatni o'z tomoniga og'dirishga muvaffaq bo'ldi. E'tibor qarating. Mana bu jar. Tursagi ham bor ekan u yerda. Tursagi ham bor ekan. Va hammer fistlar bilan davom etayotgan bir vaziyatda referi jarayonga aralashmasdan iloji ham yo'q edi. Yana biroz mana shu qulfni, oyog'ini qulfini yaqinlashtirganda vaziyat boshqa tomonga o'tib ketishi ham hech gap emas edi. Bermadi Nursulton. Va mana bu tariqa g'alaba qozonmoqda. Tirsagini ham o'z vaqtida qo'yibdi. Mana shu jag' qismiga zarba ham yo'llashga muvaffaq bo'lgan. Va g'alaba. Yelkamizdan tog' ag'darildi do'stlar. Kutayotgan edik jangni. Raqib kuchli ekanligini bilar edik. Slam, slam. Albatta hozir. Thank you.
Albatta hozir muxlislarga bevosita Nursulton Ro'ziboyevning muxlislariga o'z minnatdorchilik bildiramiz. Ukasi Mashrabjon Ro'ziboyev albatta uning yaqinida va e'lonni kutamiz. This night just keeps getting more exciting. Another incredible bout. This one ends at 3 minutes and 12 seconds of the very first round. Your winner by knockout. Nursulton Ro'ziboyevning g'alabasi qayd etilmoqda. Slam usul nomi. Yordam berib yuborishda yana bir bor aytadigan muxlislarga o'z minnatdorchiligimizni bildiramiz.